Nohid, Nima? Kiyimlarimni yuvib ber. Nima? Men sizni cho'rikmanmi? Ha, senga yomon gapirmadim, yuvib ber deyapman. Sen qizim. Kim urdilar? Sen hali singlim uradigan bo'ldingmi? Yes! Aka, mana shu yostiqni tagini ochingda. Bunyod! Nima bu? Hali sigaretimni teginadigan bo'ldingmi? Yo'qqa kel. Yes! Adil! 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 E, nima qo'shsa? Adam qanilar? Ha, adam bir haftaga ish bilan ketdilar. Akajonim, nima xizmat? Kirlarni yuvish kerak emasmi? Endi foydasi yo'q, singlim. Aka! Singlim. Aka! Singlim.